Bitta gap aytaymi? Ammalar yurak naqshi ekan, ammani bori yaxshi ekan. Tarozini bitta pallasida hamma turar ekan, bitta pallasida amma turar ekan. Har bir so'zi ilmoqli bo'lar ekan, nonushtasi qaymoqli bo'lar ekan. Achitib gapirsa ham, tekkizib gapirsa ham, dunyoda mingta tilla xola yaxshi ekan. Mingta tillaxonadan zuqara bo'lsa ham amma yaxshi. Buzuqi jiyanni do'zaxdan amma olib chiqar ekan. Hech kim savobini bermas. U tildan tilga ha, hammayam bir, hammayam bir bo'lmagan gap ekan. Bitta ammani ziyorat qilsa, inshaalloh yettita jannatni eshiklari ochilar ekan. Olamga tatigulik ammalarimiz boriga shukur. Bitta gap aytaymi? Ammalar yurak naqshi ekan, ammani bori yaxshi ekan. Tarozini bitta pallasida hamma turar ekan, bitta pallasida amma turar ekan. Har bir so'zi ilmoqli bo'lar ekan, nonushtasi qaymoqli bo'lar ekan. Achitib gapirsa ham, tekkizib gapirsa ham, dunyoda mingta tilla xola yaxshi ekan. Mingta tillaxonadan zuqara bo'lsa ham amma yaxshi. Buzuqi jiyanni do'zaxdan amma olib chiqar ekan. Hech kim savobini bermas. U tildan tilga ha, hammayam bir, hammayam bir bo'lmagan gap ekan. Bitta ammani ziyorat qilsa, inshaalloh yettita jannatni eshiklari ochilar ekan. Olamga tatigulik ammalarimiz boriga shukur.